Sana shopir bo'lsa mana shunaqa bo'ladi-da, shunday olib kirib, shunday joyiga joylab qo'yadi. Mana joyini qaranglar. Mana yuklarimiz keldi, xudo xolasa. Ha, qalini 4.2, 4.4 chiqadigan 6 metrli strapilalarimiz keldi. Lentani qiyin aka. Mana pechat ochilyapti mana. Bismillahirrohmanirrohim. Oh, молодец. Desam qaycham qirqimas ekan dedi. Qaysi parod qilyapti? Amallab ochib oldik. Ochavering endi. Nimaga? Qani. Bismillah. Oh, mana. Oh, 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 taxtalarni qaranglar. Tiniq. Mana taxta. Bu yerda 11lik bor, 14lik bor, 17lik bor, 19lik bor. 19 ham 20 chiqarsa kerak. Ha, 20. 19 ga kelganda. Kelaverasizlar akalar, taxtalarimiz keldi. 6 metrli uzuni. Zarken kurugini yonida joylashgan Tatem taxta bozori. Bizda narxlar qulay, kelaverasizlar akalar. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Bitta like bosib yurakchani qizartirib qo'ying. Ha, boringizga shukur.